Qayga borsang bor, bilganingni qil, hech narsa ola olmaysan. Bunday munosabat sizga tanishmi? O'zimiz bo'lmasa ham, tanishimiz, yaqinimiz shu kabi munosabatga uchragan bo'lsa kerak hayotida. Xo'sh, bunday muomala, munosabat qanday va qayerdan paydo bo'ladi? Albatta, beboshlik, jazosizlik, proteksionizm, lobbizm, monopoliya, qisqasi qonunlarga tupurib qo'yishdan yuzaga keladi. Xo'sh, kim shunday qilayotgan ekan deysizmi? E'tiboringizni saytimizda chiqqan materiallarga qaratamiz. O'z avtomotors 2021-yilda bir qancha iste'molchilar bilan yangilangan Chevrolet Captiva, Captiva 5 avtomobilni yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzgan edi. Narxlarni ham e'lon qilishgan edi. 221 million 691 ming so'mdan 309 million 900 ming so'mgacha. Modifikatsiyasiga qarab albatta. Ammo iqlimimizga to'g'ri kelmas ekan degan vaj bilan avtomobillar ishlab chiqarilmadi va tabiiyki pul to'lagan mijozlarga yetkazib berilmadi. Ko'pchilik dodini kimga aytishni bilmay taqdirga tan berdi, ammo ikki fuqaro kompaniya bilan oxirigacha kurashdi. Biz bilgan fuqarolar O'ktam Qahhorov va Jamshid Baxshillayev. O'ktam Qahhorovning hamkasbimga ma'lum qilishicha, O'z avtomotors xodimlari unga bosim o'tkazishib, o'z arizasiga ko'ra pulni qaytib olishni yoki Captiva 5 o'rniga Damas olishni taklif qilishgan. Ularning talabi iltimoslariga ko'nmagan mijozning aytishicha, O'z avtomotorsning yuridik bo'limida ishlaydigan 2 yurist va yana 4 nafar xodim unga tahdid qilib bosim o'tkazishga harakat qila boshlagan. Qayga borsang bor, senga hech qanaqa mashina ham, to'lagan puling ham berilmaydi, deyishgan. Bosh prokuraturaga Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakiliga qilgan murojaatim ham o'z samarasini bermadi. Oxiri iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligiga ariza berdim, deydi Qahhorov. Agentlik fuqaroning huquqlarini himoya qilish kerak degan qarorga keladi. O'z Avtomotors aksiyadorlik jamiyatiga qarashli Avtorum MCJ'ni fuqarolik ishlari bo'yicha qarshi tumanlar aro sudiga beradi. Da'voda asosiy javobgar sifatida Avtorum, qo'shimcha javobgar sifatida esa UzAvtomotors ko'rsatiladi. Suddan javobgarlar zimmasiga tuzilgan shartnoma bo'yicha Captiva 5 avtomashinasini fuqaroga yetkazib berish majburiyatini yuklash, har bir kechiktirilgan kun uchun 0,1% penya undirish so'raladi. Sud o'z avto vakili kelmagani sababli 2 marta qoldiriladi. 18 avgust kuni bo'lib o'tgan sudda esa O'z avtomotorsning yuristi da'vo arizasini qabul qilmaslikni va sudni boshqa muddatga qoldirishni so'raydi. Shundan so'ng sudya F. Qahhorov va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligining qarshiligiga qaramay sud 26 avgust kuniga qoldirilgan. Indinga. Mana bu voqea ham kech bir qoliplarga sig'maydi. Oldindan pulingizni olishadi, mashina berishmaydi va yetmaganiga sizni sudga berishadi. Zora. Jamshid Baxshillayevning ta'kidlashicha, u ham murosaga kelib, to'lagan puli evaziga Lacetti Gentra olishga ham rozi bo'lgan, ammo uning bu taklifini qabul qilishdan bosh tortishgan. Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga ariza berdim, ammo 2 marta ulardan rad javobini oldim. 3-chi martasida qo'mitaning Buxoro viloyatidagi boshqarmasi ishni ko'rib chiqib, avtosalonga avtomobil yetkazib berish majburiyatini yukladi. Shundan keyin avtosalon qaror yuzasidan monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining o'ziga qarshi da'vo bilan chiqdi. Ammo ularning murojaati inobatga olinmadi, deydi biz bilan suhbatda Baxshillayev. Agar qaror qonuniy kuchga kirsa, dealer qanday bo'lmasin Captiva 5 avtomobilini fuqaroga yetkazib berishiga to'g'ri keladi. O'z avtomotors vakillari nima uchun shartnoma shartlarini bajarmayotgani bo'yicha aniq gap aytmayapti. Faqatgina sotuv yo'lga qo'yilmaganini ta'kidlashdan nariga o'tmayapti. Unda nega bizga shartnoma berdi? Pulimizni oldi, deyapti murojaatchi. Xo'p, kompaniya lafsizlik qilayotgan ekan, nega bizning taklifimizni qabul qilmadi? Men to'lagan pulimga o'zlari ishlab chiqarayotgan avtomobilni berishlarini so'rayapman. Uni ham bajara olishmas ekan. Hozir yutqazishlari aniq bo'lganidan keyin kelishishga harakat qilishyapti. Endi men da'vo arizamni qaytarib olmoqchi emasman. Pul to'laganimga qariyb 1 yil bo'lyapti. Undan keyin mashinalar narxlarini oshirishdi. Men pul to'lagan paytda Lacetti Gentra'ning narxlari arzonroq edi. Endi qimmat narxda oldindan to'lagan pulimga mashina olish qanchalik adolatdan bo'ladi? Umuman olib qarasak, kompaniyaning majburiyatini bajarish imkoniyati yo'q. Ishlab chiqarmayapmiz deyishining o'zi absurd.
Shu paytgacha ham Malibu'dan tortib Trekkergacha faqat import qilib kelishardi. Qaysi birini o'zlari ishlab chiqaryapti? Deya e'tiroz bildirdi murojaatchi. Xullas, mana shunaqa gaplar. Biz yozaveramiz, gapiraveramiz, UzAuto esa pinagini buzmay o'z yo'lida davom etadi. Na sifat yaxshilanadi, na navbat kamayadi, na import avtomobillarga bojlar kamaytiriladi. Bilaman, UzAuto haqidagi xabarlar, kompaniya qilayotgan ishlar, avtomobillar sifati, noqulayliklar medengizga tegib ketgan. Lekin siz u biz shuni ham bilamizki, mashina uchun yana va yana to'lov qilaveramiz. Navbatlar kutaveramiz, shapkalar beraveramiz, yangi mashinani bozorga olib chiqib pullayveramiz, yana yangisiga to'lov qilamiz. Qisqasi, biz ham shu zanjirning bir bo'lagimiz. Buni UzAuto ham biladi. Bizda boshqa variant muqobil yo'qligini juda yaxshi biladi va shunga yarasha muomala qiladi. Salomat bo'ling.